Assalomu alaykum. Hurmatli Otabek Toshpo'latov YouTube kanali kuzatuvchilari, bizni ijtimoiy tarmoqlarda qo'llab-quvvatlab turgan aziz insonlar. Bugun 2024-yilning 31-yanvar Murodboh chorshanba oqshomi. Azizlarim, bugun qo'limizdagi tillo qizimiz, biz 29-yanvar sanasida bu qizimiz haqida sizlarni tanishtirib o'tgandik. Tillo qizimiz Xudoyberdiy va Zuhrabonu Feruz qizi. Ya'ni ki 3 yoshdagi bu jajji qizalog'imizni ayni damda shifokorlar tomonidan boshlarida gidrosfiliya ta'siridagi mikrosfiliya kasalligi bilan tashxis qo'yilgan bo'lib, ushbu tillo qizimizni Andijon shahriga borib davolanib kelishligi uchun azizlar, demak 15 million so'mlik ihson marafoni tashkil qilgan edik. Allohga behisob shukronlar, beadad hamd sanolar bo'lsin. Sizlik aziz yaxshilarning ko'magingiz bilan bugun ana shu ihson marafonimiz o'z yakuniga yetib, biz 15 million so'm mablag'larni Alloh xolasa tilla qizimizni bobo beylariga, onajonlariga keltirib topshirib ketyapmiz. Alloh karim jamiki bemorlarimizning dardiga shifo, farzand talablariga farzand ato etsin. Ana endi azizlar, pul eng muhimi emas, eng muhimi shu tilla qizimizni haqiga ham bizni haqimizga ham yaratgan Tangri taolodan chiroyli duo qilib qo'yasizlar degan umiddamiz. Sog' bo'linglar, hammaga rahmat.